Assalomu alaykum. Aziz yurtdoshlar, hurmatli obunachilar, hurmatli kuzatuvchilar. 8-mart, hafta kuni yakshanba 2026-yil. Biz Surxondaryo viloyati Xizrjahon bozoridamiz. 8-mart bilan yurtimizdagi barcha ayollarni, xotin-qizlarni chin yurakdan bayram bilan tabriklayman. Do'stlar, sizlarga qo'y qo'zi, echki uloqlar, qo'shqonlar narxlarini obzor qilib ko'rsatib beramiz. Xudo abitlarda videolari chiqadi. Odamning ko'pligini qarang. Mashalloh. 7,5. Aytilish 7,5. Savdosi qancha bo'ldi aka? Savdosi 6 bo'ladi. Bolasi urg'ochimi? Qo'shqorcha. Qo'shqorcha. Nechinchi bolasimi? 5-bolasi. 5-bolasi. Aka, 7 bo'lsa beraman. 10. Aka nechi pulga olindi? Ha? 2 million. Qo'shqormi? Qo'shqorcha ekan do'stlar, 2 million 900 ga olindi. Aka nechi pulga olindi Qashqa? Qaysi? Nechi pulga olindi? 4 million 600. Bo'g'ozmi? Qisir. Qisir, go'shka, ha? 4 million 600 ga olindi. Aka nechi pulga olindi bular? Mayli akamiz narxini aytmadi. Zorimiz bor, zo'rimiz yo'q. Aka nechi pulga olindi bular? Ha? Nechi pulga olindi bu? Rais. Qanchaga olindi? 4? 4 million 600. Urg'ochimi? Aka nechi pulga olindi? 3,5. Urg'ochi do'stlar, 3,5 ga olindi. Nechi pulga olindi qo'zini qo'y aka? 4 million 800. Qo'shqormi qo'zisi? Yo'q, urg'ochi. Aka nechi pulga olindi bular? 5 million 200 dan aka savdosi bo'lyapti. Ha, savdo pishmadi hali. 5 million 200 dan savdosi bo'lyapti. Qo'shqorchalar do'stlar, qo'shqorlar. Aka nechi pulga olindi? 4 million 800 ga olindi. Urg'ochi do'stlar, semiz go'shka. Aka nechi pulga olindi? 6 million 800. 6 million 800. Qo'shqormi qo'zisi? Ha. Gap yo'q, barakasini bersin. Qo'zini qo'y 6 million 800 ga olinibdi. Bugun sizlarga faqat sotilganlardan video qilamiz. Aka nechi pulga olindi? 4 million 100 aka. Qo'shqormi? 4 million 100 ga qo'shqor. Barakasini bersin aka. Qo'zini qo'ylarmi bular? Ha, hammasi qo'zi. Qo'zini qo'ylar. Nechi puldan bo'lyapti savdo? O'sha 66 ga savdo bo'lyapti, bermayapti. Mana 600 dan berilmayapti. Gap bo'lishini. Ha, cho'ponni olib qo'ying. Nechi pul bo'lsa olyapti? 70. 7 million bo'lsa olyapti. Gap yo'q, barakasini bersin. Chek berib o'tang, berasan. Aka nechi puldan olindi bular? 31 dan. 3 million 100 dan olinibdi. Urg'ochimi, qo'shqormi? Ikkita qo'shqor, ikkita. Aralash. Gap yo'q. Nechi pulga olindi qo'zini qo'y aka? Nechi pulga olindi? 5 million 400 ga. 5 million 400 dan olindi. Mana shu qo'zini qo'y do'stlar. Ko'rishingiz. Nechi pulga olindi qo'zilar aka? 2,5. Qo'shqormi? 2,5. Mana olindi. Qo'zini sog'lanash. Nechi pulga olindi aka? Molni o'zi olinyapti, ayting. Qancha? 5 million. 5 millionga qo'zini qo'y, 5 million so'm olinibdi. Aka nechi puldan olindi? Nechi puldan olindi aka shular? 4,5 million so'mdan qo'shqorlar olinibdi. Gap bo'lishi mumkin. Aka nechi pulga olindi? 4 million 200. Qo'shqormi? 4 million 200 ga mana shu qo'shqor olinibdi. Nechi pul so'rayapsiz aka? 6 millionmi? Nechi? Aka nechi pul bo'lsa olyapsiz? 18 desa olsin. Siz 6 million so'rayapsiz.
Qo'chqormi qo'zisi? Qo'chqor. Nechinchi bolasi bu? 5-chi bola. Jim beraversin Jim. Nechi pulga baraka bo'ldi? Qanchaga baraka? 4 million 200 Qo'chqormi? Qo'chqor qo'zi 4 million 200 ga baraka. Barakasini bersin. Bu odam deb ko'rsating. Men yana bor uyda 8 ta. Ayting telefon raqamini. Telefon raqamini ayting. 93 335 80 15. Gapim. Mana shu raqamga qo'ng'iroq qilaverasiz. Mana shunda Qo'chqor kerak bo'lsa go'shtga telefon qilishingiz mumkin. Olamiz. Jiyan qo'zdan nechi bo'lib qoldi? Olindimi? Nechi puldan? Qanchadan? 3 million. Qo'chqormi, Irg'ochimi? Qo'chqor qo'zlar 3 million so'mdan olinibdi mana. Gap yo'q. Nechi bo'lib qoldi ekan bu? Jiyan, tag'anga suyan. Qancha? Bo'lib qoldi. Savdosi. 53 ga berilma. Qancha bo'lsa oldiyapsiz? 50 ga 53 so'rab turibdi. Shundan chiqsa beraveradi ya bo'lsa. Gap yo'q. Arashan degancha qiziqdim Ha, qo'chqor qana var. Alishan. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Zo'rmisizlar? Arashan aka o'tadi. Qaytar ketadi. Arashan bo'lsa agar. Nechi pul so'rayapsiz aka? 6. Nechi pul qolyapti oraga? Orada har ko'pda aka 800 deydi. Qancha? 8? Yo'q, qo'zini o'zi sotmaydi. Arashan deb. Do'stlar, mana shu qo'zini qo'y 6 million so'm so'ralyapti. 8 million so'm bo'lsa olyapti. Egasi Alishan deyapti. Bo'lishi mumkin. 5 ga 5. Bunisi 5 million, nargisi 5,5. Qo'chqor berilmayapti. Qancha bo'lsa olyapsiz? Gap yo'q. Telefon raqamini aytamizmi? Ayting. 77lik kodi bilan 133 94 92. Do'stlar, mana shu raqamga qo'ng'iroq qilaverasiz. Mana shu qo'chqorlar ma'qul kelgan bo'lsa telefon qilishingiz mumkin. Aka nechi pul so'rayapsiz buni? Qormangizlar. Yaxshimisizlar? Nechi pul so'rayapsiz aka? 4 million 100 ming so'rayapti. 4 million 100 ming berilmaydi aka. Qancha pul soldingiz? 4,5 million bo'lsa oling deb. 400 ming pul qolyapti. Qo'chqor a? Qo'chqor. Qo'chqor qo'zi. Qo'chqor. Ha. Gap yo'q. Aka nechi bo'lib qoldi bular? Ularni aka 4,5 dan deyapmiz. Ha, 4,5 dan aytilyapti do'stlar. Nechi pulga savdosi bo'ldi, berilmadi? 2,5. Gap bo'ldi. Aka nechi puldan so'rayapti qo'chqorlarni? Ikkalasi bir joyda 21. 10,5 dan da shunda? Uni o'zi 11 ga kelyapti. Ha, 11 ga ketyapti. Aka bu panjimi, chorimi? Panja chiqib ketdi. Necha kilo qiladi aka taxminan deysiz? 80 kilo sotlayapsiz. Gap yo'q. Aka uyda ham bormi bunaqalardan? Telefon raqam qoldiramizmi? Ayting. 99 kodi bilan necha? 457 69 95. Do'stlar, mana shu qo'chqorlar ma'qul kelgan bo'lsa, uyda ham mazza ko'rtyapti. Akamiz telefon raqamiga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Nechi puldan bo'lyapti ekan akalar? Savdosi qanchadan bo'lyapti? Olindimi? Nechi pulga? 6,5 dan qo'zil qo'ylar. Mana baraka bo'ldi bu joyda gap. Gap bo'lishi mumkin emas. Aka nechi pul bo'lyaptilar savdosi? Bular 12,5 bilan. Qanchadan? 12,5. Ikkalasi bir joyda? Ikkalasi bir joyda 12,5 savdosi bilan qo'zil qo'y. Nechi puldan bo'lyapti aka bular savdosi? Jekkandan baho qo'ydi. Ha? Jek 6 million so'mdan so'ralyapti. Irg'ochi to'xular 7 million so'mdan aytilyapti. Nechi pul so'rayapti aka? Bova, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Nechi pul so'radi qo'zil qo'ydi? oldik. Olindimi? Nechi pulga? 6 million bo'ldi. 5 million 800 ga. Irg'ochimi, qo'chqormi? Irg'och. Barakasini bersin bova. Aka nechi pul qoldi buni? Aka buni 41 savdo qilyapti aka. Berilmadi. Nechi pul bo'lsa olyapsiz?
Niye qarang, Salim aka chorshanba bitta atarini qo'yishsa kerak. 45 bo'lsa oldi. 4,5 bo'lsa oldi. Chorshanba Salim aka. Chorshanba Salim aka. Otari. 100 ga 7 ga ber. 100 mingni haq aytdi. 100 ming. Biz davom etamiz do'stlar. Qo'zil qo'ylar qanchadan bo'lib qoldi? Ikkovini 11 so'rar aka. Ikkalasini 100 ham 7 7 millionga so'rabdi. Ikkalasini 11 so'radi. Irg'ochimi, qo'chqormi qo'zlar? Narigini qo'chqor bo'lib Gapi. Qo'zil qo'y qancha bo'lib qoldi? Polvon? 5 million. Qo'chqormi qo'zsi? Birinchi to'g'ri 5 million so'm bo'lyapti. 4 million so'm bo'lyapti mana shu qo'chqor bo'lsa. Ko'rsangiz. Qanchadan? 3 million 100 dan olindi. Qo'chqor ha? Do'stlar, mana shu 3 million 100 dan mana shu qo'chqor qo'zlar olindi. Ko'rishlaringiz mumkin. Ha? 3 million. Molni o'zi olinyapti beqachoq. 3 million so'm qo'chqormi? Yo'q. 3 million so'mga baraka yo'qdi. Gapi. Barakasini. Meni olmanga. Molni o'zi olinadi. Nech pul bo'lyapti? Baraka oldimi? 3650 dan sotildi. Ha, sotildi. 3 million 650. Qo'chqormi, irg'ochimi? Hozir. Irg'ochi 3 million 650 dan mana baraka yo'qdi deb ko'rishlaringiz. Gap bo'lishi mumkin. Nech pul qoldi qo'zini qo'y? 8. Berilmadimi? Qo'chqormi? Nechinchi bolasi? 4-chi. 4-chi bolasi. Jiyan nech pul bo'lyapti bu? Sen qara. Ha? 2 bilan 700. Bermadingmi? Yo'q. Nech pul bo'lsa ber deyapsan? Nech pul ber deyapsan? 3 million. Qo'chqormi? Tortsen bu yoqqa. Nech pul qoldi aka qo'zi? 2 million 800. Irg'ochimi qo'chqormi? Irg'och. Nech pul qoldi aka echki? Berilmayapti yani. Qancha bo'lsa oldi? Takami? Irg'och echki. Qancha bo'lsa oldi yaz? Qancha? Molni o'zi olinyapti. 100 ham savdo qilayotgan. Shuni bunisichi aka, nech pul bo'lyapti? 4,5 aytilyapti. Nech pul so'rayapti? 40 dan oshgacha berib beraman. 4 million olsa berib beradi. Gap yo'q. Tashkilotdan bo'lgan. Nech pul bo'lyapti aka? Quloqli echki. Buni 2,5 so'rab turibdi mana. 2,5 bermayapsiz. Yo'q. Takami? Urg'ochmi? Bolasi urg'ochi. Urg'och. Nechinchi bolasi bu? Ko'p bo'lsa 3. 3-chi bola. Bu nech pul bo'lyapti aka? 3 million deyapman, 26 bo'lsa da. 2 million 600. Egiz nech pul qoldi ekan aka? Molni o'zi olinyapti, aytavering narxini. Savdosi 25. 2,5. Egiz uloqli echkilar do'stlar, 2,5 savdosi bo'lyapti. Aka nech pul bo'ldi savdosi? Savdosi 23 qoldi, 2300. 2 million 300. Nech pul bo'lsa oldi yaz? Ayt ko'ngil. Qancha? 2 million 400. Irg'ochimi, bolasi takami? Nechinchi bolasi bu? 3-chi bola. 3-chi bolasi. Assalomu alaykum. Taka nech pul qoldi? Takami, sarkami? Nech pul bo'lyapti savdosi? 5 aytilyapti. Savdosi nech pul bo'ldi? Ha? Nech pul so'radi xalq? So'ragan yo'qmi hali? Yo'q. Egari. Nech puldan bo'lyapti aka bular? 2 million 300 dan. Irg'och-a bular? Irg'och 2 million 300. O'rdoq, ha? Ko'rishlaringiz mumkin.